Alaykum, do'stlar, обзор ni boshladik. Mana Kia Sportage 2023, мокрый asfalt rangida, 5 pozitsiya. Mana tomlari qara, salon qismlari 49 mingta yurgan, ajoyib yangi holatda. Mana 360 gradus kameralar, o'sha 5 pozitsiya mashinasi. To'rtta yangi balon taqilgan ekan, qolgan joylar hammasi toza, краска si toza deyishyapti. Yangidek moshin. Aka, narxi nechi pul buni? 28 000, kelishadi. Kelishiladimi biroz? Kelishiladi deyishyapti. Nomeringiz necha? 88lik. Ha. 545. 545. 02 35. 02 35. Raqamlarga telefon qilasiz, akam arzon qilib beradilar. Sizlar holati ideal Cobalt so'raganlarga 2021 yil Cobalt, kuzovi 22 deyishyapti, qora rangda. Шумка lar qilingan mana ikki tarafda, salon qismlari чехол, полик lar qilingan, 37 mingta halol yurgan ekan. Pultlari bor, kuzov 22 deyishyapti hozir. To'rtinchi поколение metan, benzinlari bor. Marhamat, kuzov 2022. Aka, buni nechi pul deyishyapti endi? 10 400. 10 400 deyishyapti. Yana kelishiladimi biroz? 100 200 tushamiz. Aha, nomeringiz necha? 91. 91. 558. 558. 00 17. 00 17. Shu nomerlarga telefon qilib bog'laninglar, do'stlar. Holati yaxshi Cobalt so'raganlarga 2015 Cobalt, mana серый rangida, motorlar ochilmagan deyishyapti, краска lari toza ekan, to'rtta yangi balon taqilgan. Ochilganda biroz mana shu eshik qismida biroz nosozligi bor ekan, bu hech narsa emas. Чехол, полик qilingan ekan. Так, 81 mingta yurgan halol deyishyapti. Ekranchalar o'rnatishgan. Ручной. To'rtinchi поколение propan ekan. Yaxshi holatdagi moshincha. Aka, bu nechi pul deyishyapti? 8,5 so'rayapmiz. 8,5. Bo'lishimi? Kelishtirib beramiz. Yana kelishtirib beriladi, a? Xo'p, nomeringiz? 91lik. 91lik. 558. 558. 00 17. 00 17. Varianti ham bo'ladi. Variantiga ham bor. Shu nomerlarga telefon qilinglar. Do'stlar, Kia 8 so'raganlarga mana eng full pozitsiyada. Наворот lar qilinmagan. O'zini holati yangi, 2024 sentyabr oyida olib chiqishgan ekan. 41 mingta yurgan. Mana shunaqa full pozitsiya, обогрев сиденье, hamma nima наворот lari bor, o'ziniki. Yaxshi holatda deyishyapti, краска lari yo'q. Balonlar yangi. 3.8 motorda ekan. Aka, bu nechi pul deyishyapti? Aha, nechi pul deyishyapti? Buni 42 500 so'rabmiz. Kelishiladigan joy bormi? Kelishayotgan joyimiz bor. Aha. Yili 24, sentyabr oyida chiqqan, 4100 kilometr yurgan, 3.5 motor, eng fulli. K8 eng люкс. Aha, nomeringiz nechi? 91lik. 91lik. 544. 544. 85 85. 85 85. Aha, telefon qilishadi. O'zim nomimda, aka, chiqaversin. Holati zo'r Captiva so'raganiga mana Captiva 3 to'rt qilingan varianti, oq rangda, yili 2013. Mana salon qismlari 92 mingta yurgan ekan. Mana unda ekranchalar o'rnatishgan. 92 mingta bu halol yurgani. Akamiz заграница da bo'lganlar. O'zi kelib minyaptilar. Mana чехол, полик lar qilingan, avtomat. Zo'r holatda. Miniladi, hech qanaqa xarajati yo'q deyishyapti. Краска holatlari hamma joyi toza. Balonlar ham yangi. Yangi holatda. Aka, bu holati yaxshi ekan a? Nechi pul deyishyapti endi? Bozor 12,5 deydi. Bozor 12,5da, nechi pul qilib berasiz bizni подписчик larga? Bo'lishi. 2,5 qo'ydi. Biroz tushib beradilar, biroz. 12 ming. Dadamdan so'rang mana. Ha, biroz tushib beradilar. Kelishtiramiz. Kelishtirib beradi. Nomerlaringiz? 33lik. 33lik. 003. 003. 00. 00. 80. 80. Shu nomerlarga telefon qilib bog'lanishingiz mumkin. Do'stlar, Gentra 2023 so'raganlarga mana oq rangda, краска lari toza. Moshin birinchi qo'l. Краска lari toza. Чехол, полик lar qilingan ekan. 19 mingta yurgan. Salon qismlari yaxshi holatda, zavoddagidek. Moshin Kattaqo'rg'onniki. Полный генеральный. beraman deyishyapti. Variant holatlari ham bor ekan. Yaxshi holatda moshincha. Aka, bu yaxshi holati yaxshi, ishi yo'qmi hech qanday? Yo'q, ishi yo'q, faqat minish kerak buni. Miniladi, ha, bo'ldi. Ходовой, Yo'q, ходовой hech qanday yo'q, yangi mashina. Yangi mashina. 18 000 yurgan. 18 000. Bu kelishilgan joyi bormi? Narxi nechi pul? Kelishamiz. 13 deyapmiz, kelishamiz. Kelishiladi, ha, yana. Kelishiladi. 12,5 mi? Endi kelishga bor, 12,5 bo'laveradi. Ha, Kelishamiz. yana kelishiladi, ha? Ha. Nomer telefoningiz? 99lik. 99lik. 226. 226. 06 85. 06 85 nomerlarga telefon qilib bog'lanishingiz mumkin. Do'stlar, yangi 2025 Cobalt so'raganlarga, mana, salonga 3-4 oy kutib o'tirmasdan birdan sotib olasiz. Yaxshi narxda, mana, disklar Midnight, qora salon qismlari yangi, avtomat, пробег i yana 21 mingta. Почти yurilmagan. O'sha zavoddagidek полик taqilmagan, yaxshi holat, yangi holat. Hech qanaqa ishi yo'q, yangi. Aka, bu narxi nechi pul? 900 deyapmiz. 12 900 deyapti. Yana savdosi bor, ha, xudo xohlasa. Savdosi bor, kelishib beramiz. Kelishib beriladi. Yangi moshin. Nomeringiz necha? 91lik. 91lik. 557. 557. 07 05. 07. 05. 05. Shu nomerlarga telefon qilinglar. Do'stlar, holati yaxshi Gentra so'raganlarga, mana, oq rangda 2023 yil Gentra, шумка lari, mana, to'rtta eshik tagi полный шумка qilingan, краска lari yo'q deyishyapti, toza holati, yana tekshirib olasizlar. 28 mingta yurgan ekan, avtomat, cho'qol полик lar qilingan, yaxshi holatda. Обшивка lari mana bunday boshqacha qilingan ekan, lyuklari bor. Moshincha ideal holatda, краска lari yo'q, ballonlar yangi. Aka, bu narxi nechi pul deyishyapti? 14,5 deyapmiz, kelishadigan joyi bor. 14,5. Yana kelishiladi, a? Kelishib turamiz. Bu propan, metan? Metan. Metan, benzinda ham yuradi. Hovlisi metan, benzin. Aha. Nomeringiz nechi? 99lik. 99lik. 579. 579. 36. 36. 08. 08. Shu nomerlarga telefon qilib bog'lanishingiz mumkin. Qancha yurgan? Do'stlar, Cobalt xameleon rangida, yili 2014, holati yaxshi. Mana bunda 17lik ballonlar o'rnatilgan, Rolls Royce diskalarda, salon qismlari чехол полик qilingan ekan, ekran o'rnatilgan, video наблюдение bor. Ikki круг yurgan ekan, ikki круг yurilgan. Salon qismi yaxshi, faqat mana bu обшивка nimalarni bir almashtirib qo'ysangiz, ideal holatga kiradi. Qolgan joylarda ishi yo'q, ходовой, motor moy yemaydi deyishyapti. Yaxshi. Aka, bu narxi nechi pul? 6,5 so'rabmiz. 6,5, kelishiladigan joy bor, ha, xudo xohlasa. Nomeringiz? 598lik. 98lik. 573. 573. 16 00. 16 00 telefonlariga telefon qilib bog'lanishingiz mumkin. Do'stlar, holati zo'r Cobalt so'raganiga, mana, 2019 Cobalt, oq rangda, hech qanaqa краска lari yo'q deyishyapti, toza, mana, тонировка cha orqa qilingan, 1,5 круг yurgan ekan, Pioneer magnitofonlar, video наблюдение si bor, чехол полик qilingan ekan, мульти пульт o'rnatilgan, круиз контроль, hammasi ishlaydi. Propan, benzinda yurar ekan, hech qanaqa ishi yo'q deyishyapti, hamma minadigan holatda, birinchi qo'l. Aka, bu narxi nechi pul? Kimniki, siznikimi? Narxi nechi pul? Narxi, aka, 9500 deyapmiz, kelishtirib nima qilib beramiz. Kelishiladi, ha, yana. Kelishadigan joyi bor. Nomeringizni ayting, nomeringiz nechi? 97lik. 97lik. 752. 752. 57. 57. 37. 37. Shu nomerlarga telefon qilib bog'laninglar.